Nima kerak? Maydoncha to'liq kerak menga. U sotilmaydi. Sen menga o'yin qilma, og'a. Sotiladimi deb so'ramadi. Qancha beray deyapti. Sotsang qanchaga sotasan? Bemalol aytaver. To'g'risi, o'tgan oyda 35 ga so'rashdi. Men shunday ham sotmadim. 100. Bugunoq pulingni olasan. 100 million lirami? Yo'q, yapon pul birligida. Tavba qildim, astag'firulloh. Lira, lira. Ha. Siz olasizmi? Shu o'ynatmaganingiz bola bor-ku. Uniki bo'ladi. Siz u yetimni qayerdan taniysiz, a? Yetim yetimni taniydi.